Assalomu alaykum. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Assalomu alaykum, xush kelibsiz. O'zim ko'rib chiqaman. Assalomu alaykum. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Odamlardan qochyapman. Nimaga? ADM Aster Choponov Samarqandga naqd 35 million chegirma e'lon qildi. Bu hali hammasi emas, qarang. 30% to'lab 3 yilga muddatli to'lov asosida xarid qilib ketish ham mumkin. Bu hali hammasi emas, qarang. 40% to'lab 5 yilga muddatli to'lov propani ham ichida. Aziz vatandoshlar, mustaqilligimizning 35 yillik munosabati bilan ADM Aster Cherry Choponota sizga zo'r chegirmalarni yaratib beradi. Qanaqa deysizmi? Qarang, 35 million so'mlik chegirma naqdga, avtokreditga. Bu Ariza 6 Pro, Tigo 7 Proga. Va undan tashqari barcha modellarni boshlang'ichi 30% to'lab 3 yilga o'zini narxini bo'lib to'lash. Bu hali hammasi emas. 40% bormi? 5 yilgacha o'zini narxini bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Aziz vatandoshlar, propan, parrok, setka qo'yiladigan barcha qo'shimcha jihozlarni bosh to'lovni ichiga qilib 5 yilgacha bo'lib to'lasa ham bo'ladi. Qarang, 15 avgustdan 1 sentyabrga qadar sizni ADM Aster Chepolon Samarqandga kutib qolamiz.